Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz, chorvador aka ukalarimiz. Mana bugun haftaning shanba, 6-may sanasidamiz. Kecha kelgan bo'zalarimizni qo'yolmadik. Xo'p, ikkita bo'zagimiz keluvdi. Chiroyli shved boqma boqamiz. Mana kalla boshlarini ko'rishinglar mumkin. Oyoqlari ham baquvvat, mana kallalari. Boqma boqa so'ragan akalarimizga gavda boshlari 1.20 plus, orqa boshlarini ko'rib turibsizlar, uni oyoqlarini. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 24,5 million so'm, xayri bor o'tib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, aloqaga chiqaverasizlar. Buni keyingisi, kalla boshlarini ko'rishinglar mumkin, oyoqlari, orqa boshlarini ko'rsatib o'tamiz. Bundoq tutchi. Orqa boshlari, xudo xohlasa buniki ham kelishgan. Narxini 21 million so'm, xayri bor o'tib beramiz. Buni ham vodiy bo'ylab доставка si ichida, aloqaga chiqaverasizlar. Hop, baxta kichikroq so'ragan akamizga bitta bor. Mana ko'rishinglar mumkin, orqa boshlarini ham 16 million 500 ming so'm. Gavda boshlari 1.15 chiqqadi. Kalla boshlarini ko'rishinglar mumkin. Oq tumshuq, oyoqlari ham baquvvat. Kalla boshlari. Gavdasi 1.15 ga olaverasizlar. 16 million 500 ming so'm. Xudo xohlasa yana hop, ertalab qo'yyapman videoni. Bitta keyin 3-4 lak yana mollarimiz yetib keladi. Xudo xohlasa ko'ti uzilmadi. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 raqami 24 ga 7 aloqada. Adres: Namangan viloyati Uch tumani, Yorqo'rg'on qishlog'ida turibdi.